Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hammangiz sog' salomatmisiz? 16 avgust 2026 yil Xorazm mashin bozordamiz. Xudo xohlasa, bugun mashinlar ko'proq kelisham, yomon emas mashinlarni. Ichana giramiz, har doimgidek sizlar bilan narx navolarni ko'ramiz, xudo xohlasa. O'tgan bozor ko'rdingizlar, salonlardan ish bo'lib turibdi, bilib turibsizlar. Bozorning ta'siri bo'lib turibdi. Bu bozor ham ko'ramiz, xudo xohlasa. Ko'rib boraverasizlar, layklarni bosib, kanala obuna bo'lib, kommentariyada o'zlaringizni fikr, mulohazalaringizni qoldiraverasizlar. Matizlar jallangan bu bozor, xudo xohlasa. Ko'rib boraverasizlar. Videolarni boshlaymiz. Bu mashinalar yomon emas, xudo xohlasa. Gelish ham zo'r. Odam ham zo'r. Harakat jonli bu. Sizdanmi? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Yo'llar bo'laversin. Birinchi mashinamiz bo'ladi bu, o'rtoqlar. Bu Changanmidi bu, nima bu? Changan. Nechanchi yil bu? Двух kabina. Ha? 22. Yurganlar necha oldi, брат? Yurganlar. 46 mingni yurib turibdi deydi. Metan gaz ballonlari bor. 80lik metani bor ekan. Salon qismi. Ha, 2 tonnalikidan endi bang. 2 tonnalikidan. Краска lar nechik mashinada? Краска lar родной. Родной. Necha so'm aytamiz, og'a? 140 so'm. Aytilish bahasi. Aytilish bor. Kami bor, xudo xohlasa. Bor. Bitta yerini eshitib ketamizmi? Ketar yer telefonlashaversinlarmi, xudo xohlasa? Telefon nomerini ayting. Pulini bo'lsa gaplashamiz. Gaplashamiz. 91 90 91lik 434 434 95 05. 95 05. Savdolaringiz olsun. Non topar so'raydi ular, o'rtoqlar. Bosaverasizlar, xudo xohlasa. Qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz zo'rmi? Armang. Qani mashallah, брат. Labo bormi bu? Labo yo'qmi? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Rahmat. Savdo bo'lyapti. Dam olsammi? Labog'ami? Pishacakmi, xudo xohlasa? Pishiradi bular. Necha ekan yili buni, og'a? Yili necha ekan laboni? 25. 25 mi? Nechani yurib tashladi? Bismillah. 25 ekan bu, o'rtoqlar. Qarang, bunga pul aytib, telefon nomer qaldiramizmi yoki ketyaptirmi? Ha, sizdanmi? Men iyasi bormi deb yuribman. Haydab ko'rib yuribmilar ya. Ha, metallari bor. Metan, bo'sh balon, lis, hamma narsa tili. Necha so'm aytamiz buni, og'a? 80 dan kelishamiz. 80 dan kelishamiz. Yurgani 56 ming, 55 ming. 56 ming. 56 mingga sal o'tgan. 80 million aytdi. Hop. Necha bermayin debmiz? Shunga qarab kelaveradilar. 4 soat. 74 bo'lsa beramizmi? Ha, bermayin debmisiz? Bir so'm poshlab turibsiz bu yana. Yo'q, 78 bo'lsa beramiz. Ha, bitari 78 mi? Bitari shu bo'lsa beramiz. Ayting asa nomerini. 97lik 97 513 513 35 00. 35 00. Savdolaringiz olsun. Variantlari bormi? Naqd puldanmi ya? Kredit. Variantlara ketadi. Bitari 78 million deydilar, o'rtoqlar. 74 ta bermayin turibmiz deydi. 2025 yil 56 mingni yurgan. Arsona ne gap endi? Labo so'raydi ular. Labo kimdan ekan bu? 85 ming. Iyasi yo'q. Necha ekan Damas kimniki? 13 mi? Voy молодец. Ina budjetli variantda 2013 yil boshidan. Nechani yurdi bu, ma'lummi, og'alar? 218 ming. 218. 218 mingmi? Краска lardan ne gap so'z? Родной o'ziniki. Краска родной o'ziniki. Bella ishlangan. Краска yani. 2013 yil, o'rtoqlar. Metallari bor. Bor. Qachon remont oldi motor? Yanvarda. Yanvardami? Yaxshi. Moz ходовой chek seslari. Necha so'm aytamiz buni? Endi to'xtatib o'zgarishtirib beramiz. 40 dan kelishamiz. Kelishamiz. Bittadan yer ayting og'a. Narx 35 mi? Pul bilan kelsa yana kelishaveramiz xudo xohlasa. Kelishamiz og'a. Telefon nomer 88lik. 80 857 56 57. 88lik 857 56 57. 57. Savdolar bo'lsin. Chiqaverasizlar, qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ha, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yo'llaringiz bo'laversin. O'tiring, o'tiring, darpanmang. Biz olmang, o'tiring. Satamizmi buni? Ha, necha ekan yili? 25. 25 mi? Ha, nechani yurdi ota? 28 mi? Chotga tepib o'tibsiz buni, ha? Necha so'm aytamiz buni? 100 million. Kami bor xudo xohlasa. Nechatib beramiz? Ustunda, ha? Молодец. Nechani yurdi dedik? 28 ming yurgan 2025 yil o'rtoqlar. Ko'rib turganingizni yana butga tep ajoyib uzatib qo'yibdi. Puli 100 million. Ayting telefon nomeringizni. 94 117 88 75. Variantlaringiz bormi, naqammi? Naq. Savdoyingiz olsun. Sog' bo'lasiz. Chiqaverasizlar bunga yana. Yana kaptallarında eshiki bor. Bemalol qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa. Shinray necha? Shinray T30. Nima balon? Ha, qo'sha balon ekan. Shinray T30. Ay, necha metan bosib qo'ysizlar bunga? Yuzlikdan bir dona. Nechanchi yil? 25. 25. Nechani yurdi? 60'lık. 60 mingni. Necha so'm puli? 170 yaş. 170 dan kelishamiz. Bitta jakeli nechik bo'ladi? Necha so'm? 55 hesap. 55. Naq olib kelsa 50 lardan ketami? Gördün mü? Ayting asa telefon nomerini. 99 99lik 960 960 77 24. 77 24. Savdolar bo'lsin asa. Variantlarga ketami? Yo'q. Naqd pulda faqat. Mayli. Chiqaverasizlar. O'tgan videoda ham ko'pchilik non taparlarni so'radi. Non taparlarni. Yaxshi ulangan non taparlar ham. Ajoyib. Damaslardan ketamiz. Necha ekan yili buni shep? Ha? Tushirimizmi? Mayli, mayli. Labay. Shiniraynimi? Yuring. Necha ekan yili buni? Assalomu alaykum. Yili necha Shinirayni? 23. Nechani yurdi bu Burat? 135 değil mi? Alma tora demediniz Bismillah. Brat lekin için çok yetib taxlab qo'yibdi yine. Koja salon etib. Adım ajoyib, аккуратный. Necha deysiz buni og'a? 125. 125 milyon. Aytilish bahasi. Ha, bu yakka balon ekan bu, ha? Yakka balon. Metani bormi buni? 90. 90lik metani bor. Nechani yurib beradi bir zapravka? 200'den ziyod. 200 dan o'tadi. Shunda puli 125 25. million. Bittadan yerini chiqman og'a. Gelirsen uğraversinler. Ayting telefon nomerini. 97 97lik 512 512 15 51. 15 51. Savdoyingiz olsun. Variantlari bormi bu? Yok. Naqd pulda. Молодец. Xo'p. Ilikay ko'plari. O'tamiz, o'tamiz hozir. Arsana qo'zi savdolashib turibmi? Alacakmı, satacakmı? Alacakmı, satacakmı? Qo'zi so'rlashib turibmi demak? Savdoni buzib turibdilar. Ha, yo'q asa. Yo'q asa durumimiz kerakmidi? Ey, mashina egalari qani bularni? Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Sog'liqlaring yaxshimi? Assalomu alaykum. Temur, yaxshimisiz? Birgalikda bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Og'a, boshqa joyga kelibsiz. Keling. Nomer bor ekan, ang? Birinchi nomeri bor. Shuncha bo'lgan, chexoli, linoleum, katalog hamma narsalari tayyor mashina. Ava. Mashina benzinda. Mashin benzindami? Shumka bo'lgan Lenonin poli, chexol, patolog, birinchi nomer Ichida. 25 26. 5 26. Nechan yurib turgan xili bu? Hani 1000dan endi o'tdi. Mingdan endi o'tdimi? Yurmayapti, fazla zaman. Tushunarli. Metan yo'q. Metan qo'ymadim. Ochiqmi mashin? Shundan bir ko'rsatib o'taveraylik ichini, ay. Bismillah. Eshiklarni ham duzdingizmi? Shuncha bo'lib Ha, shu vaqtini aytadi duzang. Yo'q. Aytajakim, barmoq ko'z ochiladi-da. Молодец. Patologlar ishlanib turibdi. Bunda nelar bor bandan ko'rsatamiz. Hang bir o'zi bormi ya? Ana. Shunda tep qo'yib turamiz. Temur ham buni necha so'm aytib tursiz? Aytilishini 85 denglar, kelishadi. Aytilishi 85. Aytilishi 85. Kelishadigan yeri bor. Shunda kelishadi. Xo'p. 25 26 mingdan endi o'tib turibdi. Hamma o'zi tayyor bo'lgani metan yo'q. Benzinda. Benzinda aytilish bahosi 85 million. Brat kelishib beradi. Bu Bu 26 25 ni yuzi. ava, Bundan metan ham toza ustanovka, shuncha linoleum chexol, полный bo'lishi tayyor. ava. Hech qanday расход yo'q. Aha. Buni bahosini 86dan bir xayri bor. Nechani yurdi? 400 kilometr o'tdi. 400 kilometr. 86 dan xayri bor. 86dan xayri bor. Bam shuningiz o'tilgan. Bam shuningdek tayyor. 86 dan. Hech qanday bizlar ichida boshqa biri yo'q. Qo'liki qalpoqlar ichida shumkalari, patolog kolonkalari. Tayyor hammasi. Bratni telefon nomerini qoldiramiz. IBda yozilgan adang. 97 511 97 77 ga chiqaverasizlar, hamma variant bor. Kreditdan tashqari aytib o'taveramiz har safar. Stikerlar ham qistirib qo'ygan ekanlar, olib qo'ygan ekan. Mashinlardan tavallasalar qo'ldan bir kelishib, kelishib olamiz vaqt bo'ladi. Bo'ldi, tamom. Savdoyingiz bo'lsin. Sotiladigan mashinalaringiz bo'lsa ham telefon etaverasizlar. Toza bo'lsa, toza mashinlarni. Yaxshimisiz? Birgalikda. 106. Shep kimdan bu mashin? Menden Nechanchi yil ekan? 25. Nechani yurdi bu? 16.700. 2025 yil. 17 mingga teylabdi. 16.700 deydi. Metallari bor. Metani bor. Kraskadan ne gap so'z? Yo'q, kraska. Kraska yo'q. Necha so'm aytamiz buni? 78'e 9 yarışamız. 78 dan. Qaytib beradigan yerimiz xudo xolasa. Telefon nomer 91 91 092 092 0248. 0248. Savdolar bo'lsin. Rahmat. Variantlari bormi bu? Kredite çıkan ikilemci. Ha, ikkilamchiga chiqadi. 25 a daxil. Yana o'rtoqlar. Telefon nomerlarini shunday qoldirib boraveramiz, xudo xolasa. Ma'qul bo'lsa chiqaverasizlar. Yetib yotibdi bu yerda o'rtoqlar. Bu bakalım mı bunu? Bu bakalım mı bunu? 80 mı? Yok mu bu bakalım mı bu? Ha, bo'ldi, suyukdan chiqdi ya. Hava oldu. Aksiya bo'layinlar. Yok hiç ne yok. Teknik tushirmang endi. Assalomu alaykum. Chat pishmadimi savdo? Pishdi, 66 oldi. Qaysini? 66 ga yetdimi? Nechanchi yil ekan u? Hang? 24 66 ga yetdi. Yaxshi. Unda mashina oling endi. Buni yili necha? Sochli, mochli mashinalar. Sochni, mochni. Ava, ko'ring endi. Voy, voy. Brat. Brat necha tashladingiz buni? Ha? Красавчик devashina. Nechanchi yil dedingiz buni? Bu 12 dekabr ağa. 24 Ava. 25 25'te dokument alıngan. 24'e 25. Ava. Mashina shundaymi? Ava. 39 ming. Probeg. 39 ming yurib turibdi. Xo'p. Boş balon, metal, çixol, tonik, patolog hammasi bor. Hech nima aytmaydi. Bir tili xarajati. Hech nima kerakmaydi. Hech nima kerakmaydi. Necha so'm aytasiz buni? 72 deymiz abi. 72 million. Ava, gelişip beramiz, siz aytib kelsak qaytib beramiz. Biraja kelingizni ayting, brat. 68 aytib beraman. Bitar yerimi? Ava. 68 millionmi? Ava, tayyorlashdan. 24 25 dedikmi? Mashina shunda tiyib zatilgan ekan bu o'rtoqlar. Mana 25 deb turibdi bu Allah. Lekin 24 25. 24 25. Ava, 12 dekabr 15 sayımlı. 12 dekabr. Ava. 24 12 dekabr Ha. 15 sayımlı. Bo'ldi. Puli bitari 68 bo'lsa uzatamiz deydi, brat. Nomerini ayting, ag'a. Keyiminden mi 26? Bu 26 mı bu? Ava, kuzum takip edeyim 26. 26 ga 20 26 ni o'zi. Paroklarni qo'yib, hang. Bu вообще мощный bu. Çok Сочный. yeter. Görün. Maybul bağla, çikol, polik, Evet. metal, hamma bor. Shunda tep qo'yibdilar. Bir tilik xarajat yo'q. To'rtga minadi kiyim olgan adam. Qachon yurib turibdi bu? Bu 2800. Malibu borlar. Maybul bağla. Voy, voy. Yalnız yalangan. 2800 yurib turgani. Buni necha aytdingiz? Buna 93 demiş. 93. 17 milyon rasxotu var. Aha. 88 bu aksiya bo'lgan bilan ham Havo. o'zini qo'shsangiz %10 ketadi. Havo 93 deymiz, kelishtirib beramiz. 93 dan. Havo. 90 dan ham band bo'ladimi, og'a? Statida 98 beramiz. 890. Havo. Endi nomerini aytasizmi? Yine nomeri. Gap yo'q. 94 238 65 50 chiqaverasiz. Chiqaverasizlar. Bak, hamma vaji bor. Hamma varianti bor mashina. 24 7 telefonlashaverasizlar, brati. 24 bu ne? 24 saat içinde uğraşırlar. Shuni aytaman 24 7. Savdongiz olsun. Sog' bo'ling. Bu shotni shotmi ekan ey bu? Egasi bormi ekan buni? Siznikimi? Nomer olinganmi? Nomeri Ha, mashina tayyormi ya? tayyor. 100%. Shumka, Lenoning poli, chexol, metani nomer olinib turibdi nechanchi yil? 25. Nechani yurdi? 3000 euro. Necha so'm puli? Pulu 85 gelişip beraber. 25 3000 yurgan mashina 100% tayyor. 85 dan kelishamiz. Ha, 85'ten gelişip. Bittacha kelib, bitta doni dim taqqatgan yerini aytaver. Aytaver. Gelişemiz mi? Takizatib beramizmi? 8'e veremiz o ana. Telefon nomeringni ayt. 91 91 994 994 50 70 50 70. 70. Mashina tayyor o'rtoqlar 100%. Chiqaverasizlar qiziqqanlar, sodani bosasizlar. Lenoning polik, metan va ban qilingan sumka bo'lgan mashina. Telefon nomeri qo'ydik. Arianni o'zlaringiz bosaverasizlar. Bu yerda bir dana mokri tushiramizmi? Assalomu alaykum. Necha ekan yil buni og'a? Ang? 23. Mokri asfalt. Bosh balonlar, bosilgan balonlari yaxshi. Nechani yurdi og'a? 68. 68 ming metallari bor. Kraskalardan ne gap so'z? Eski bayındı. Kraskasi bor. Necha so'm aytamiz? 55 deb turibmiz, kelishib beramiz. 55 dan kelishib beramiz. 50lardan o'tib beramizmi 1-2 so'm og'a? 53 lira beramiz. 53lara beramizmi? Telefon nomeri ayting bunga. Mukri so'raganlar uchun o'rtoqlar, shu yerda brat kelibdi, bir dana mukri bor ekan. Yodda yo'qmi ya nomer? Qaysi u? 93lik 157 91 81. Tamam, to'satdilar. Xo'p, banni tushirdik. Necha aka yil og'a? 24 mi? Ha. Hay? Tushunmadim. YouTube'da ag'a, YouTube'da. Ava, xudo xohlasa YouTube'da. 24. Nechani yurdi bu? 89 ming. Kraskalar nechik bunda? Hammasi родной. Olasiz 4 tane balon qo'yasiz bo'lgani. Metani bor. Bor, hammasi. 89 mingga yurgan 24-yil. Hech narsadan kamchilik yo'q. Motordan nima gapsiz? Motor. Demadingizmi hali? Yo'q, deyman, umuman ochilmadi. Ochilmadi. Remontga kelib turgani yo'qmi? Yo'q. Necha so'm aytamiz pulini? Endi 70 kelishamiz. 70 dan kelishamizmi? Ova. Bu qimmat aytdingiz-ku buni aytim. Endi aytiladi-ku, kelishadi-ku. Necha aytsak bo'ladi? Yo'q. Yo'q, o'zi salon 81 million 932 ming so'm. Salon u, bu Yo'q, bozor. to'g'ri, bozor ham hozir shuning 80 million aytib turibdilar. 24larni. Ha, qarang. Esilboy bu, Esilboy. Telefon nomeringizni ayting. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Esilboy. Yaxshimisiz? Haqiqiy egadan Gurlanning mashina. Haqiqiy egadan. Egadan. Молодец, Foydalanuvchimiz. Yana shu otisining atimda. Ha, banni. Havo. Yaxshi. 2024-yil full. Kreski preski hech yerinde yo'q. Faqatgina aybi 4 tane balon qo'yish kerak. Zo'r, shuni aytib turibman. Ha. Молодец. Nomer ayting. Ata akamning nomerini ayting. Ata nomerni ayting. Bilmaysizmi ateist nomerini yodingizdan? So'rab olib Bilaman. turibsizlar. Ayting. 50likdan 50lik 574 574 83 38. 83 38. Savdolar bo'lsin. Erkin ag'a deb gaplashaveradi. Erkin aka deb chiqaverasizlar ayni. Gurlandan, Egadan. Asal savdolaringiz bo'lsin. Qarang, 1 70 million aytib turibdi, o'zlaringiz so'rayverasizlar, bozorni ko'rsatib yotirmiz bir yandan. Oling asa. Gurringlashaverasiz telefon etsalar, yaxshimi? Ajoyib etib kelishib bering, xudo xohlasa. Sal ko'proq tushiramiz, Aydir bulan ekan. Tushirsak bo'larmi ekan abi? Assalomu alaykum. Nechanchi yil bog'i? 24 40 ming yurgan. Avang. Kraska yo'q. Aha. Ishlar poli, chexol hamma narsa bor. Ava. Bollari bor. Aha. Naq 65 bo'lsa beramiz. Naq 65 bo'lsa berasiz. Ay joningiz sog' bo'lsin. Nechani yurdi dedik? 40 mingni yurgan o'rtoqlar. Lekin mashinada Qarab o'tirish yo'q. naq 65 bo'lsa beramiz deydi. Ya yana ustunda kelishamiz, mag'i. Oxiri shu. Oxirimi? 66 demedim, 67 demedim. Bo'ldi. Bo'lajak Lekin bahonim aytdim. chotga yetib, na qo'yasizlar? Arkalari toza ekan balonlari. Ya balon hamma toza ama burası Xo'p. shu vaqt qo'yilgan, toza vaqti yo'q bo'lgan bo'lsa yurgani shu. Ikkinchi balon shu. Nenda mashina bu? Mashin Go'janiki. Go'janikimi? Aytingiz telefon nomeringizni. 99'luk 163 41 46. 99'luk 563 41 46. Uraverasizlar. Fakat- Akşam gündüz uraveradi. Farkı yok. So'zam uraveradi. Ay joningiz Xudo sog' bor. bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Naxo'za bo'ldi puli. Pulini qo'sa bo'ldi. Ova. Shuni so'rayotir edim. Savdangiz bo'lsin esa. Yaxshi. Yaxshi. So'rlashaverasiz, xudo xohlasa. Inaku, bo'lar ekan-ku. Xudo xohlasa. Necha ekan yili? 23 mi? Assalomu alaykum. 2023. 13lik balonlar. 13lik balonlar. Nechani yurdi? Necha? 2023 yil 145 yarim ming yuribdi. Kraskalardan ne gapsiz og'a? Kraskalar родной. Metani bor mashinada. Men seni o'yladim. Voy voy, men seni o'yladim. Farkoplari bor. Necha so'm aytamiz? 55 million. Motordan ne gapsiz? Qachon remont bo'ldi? Remont bo'ldimi al motor? Qachon? 6 oy oldu şimdi. 6 oylikda. Moz korobkalar, ses pes. Ses pes yo'q. Pulini shunda aytilishi necha dedik? 55 55. Qaytib kelishib beramiz. Asal nani ayting bunga. Telefon nomerini. 93lik 894 Yo'q, qaytadan 93lik 738 738 94 44. 94 44 qiziqqanlar chiqaverasizlar. Variantlari naqdami yo faqat? Gaplasharmiz telefon. Sirlashiladi xudo xohlasa. Qiziqqanlar chiqaverasizlar ban ban aytib. Banimiz endi toza mashalloh. Yig'ishtirib, siyirishtirib, ajoyib qilib. Sizniki? Assalomu alaykum. Siznikimi? Yaxshimisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Necha ekan buni yil og'a? 99 mi? 99-yil. Min deydi, ang. Lekin avroyi nasi boshqacha edi bu mashinalardan. Hozir odamga ham aytaman. Qarang, nechik katta mashina chiqsam, nechik katta mashina chiqsam. Endi bizani ko'rganimiz Jiguli Moskvichlardan keyin shu mashinalar bo'lganda shunday bo'lib keldi-ku, tumalak bor, 4 mush bor bo'lib, baribir nasi boshqacha edi. Obro'yi boshqacha edi. Boshqacha bir naya ega edi bular. 99-yil o'rtoqlar, necha so'm aytamiz bunaqa? 22 deyman kelishim. 22 milliondan kelishasiz. Xo'p, kelishib ham berdik. Ag'ana odamni ishlatadi buni. 54 ming deydi, ay. Pulini beraversin. Sinab ko'rib. Öne. Hayda pulini beraversin deydi. 22 milyon aytılıb turibdi. Pul surtib o'tirmaydi, rasxod yo'q mashina. Motorini hali 400 kilometr yurdi. Remontdan keyin, Texotdan keyin. texoddan keyin 400 kilometr yurdi deydi. Radiator, radiator hamma joyi toza. Zo'r mashin. Metal baloni 32 dom. Kishnab turibdan yuvardi. Haydab ko'rib beraversin. Telefon nomerini ayting. 93 93 215 215 87 77. 87 77. Shundan buni geliştirib beramizmi 22'den? Ay vay, savdolaringiz olsun. Alın buning hazating. Shundan uyni gulatadi, to'g'rimi? İçine göz Bir xo'jalikni gulatadi, shunga kelatirman. Ichini ko'rsatmagan. Endi bu salon qismini ko'ring buni o'rtoqlar. 99-yilda turibdi. Otur, o'tiraver, o'tiraver, o'tir, darpanma. Mana salon qismi. Ha. Xo'p, shunday gurunglar yana. Ha, Jo'ra, boshqa mashina olacakmisan buni sotib? Молодец. Kattalardan, ha? Katta mashinalardan. Beramagan buni egasidan. Ben gireceğim. Yil necha ekan bu qaymoqni, og'a? 21 mi? Nechani yurdi mashina? 88 2021 yil. 2021. Qop-qora salon abi. Qop-qora salon o'rtoqlar. 88 ming, 88,5 ming yurib turibdi mashina. Kraskadan nima so'z ekan? Meda chuda bozanglar ishlangan. Motora demadingizmi abi? Yo'q, motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Mana bu metallari bor. Mashin haydaydigan topolib turibdi. 4 balon toza. 4 baloni toza. Necha so'm aytamiz? 51 aytdim ha. Avang? Bitta balon bahosi 49 bo'lsa beraman. 2 so'm qaytib beramiz. 51 aytib turibdilar. Bitta do'yini shunda 49. Yana pul bilan telefonlashsalar, ya kelsalar, undan ham qaytamizmi? Kelishamizmi ustunda? Telefon bersalar. Telefon nomerini ayting aka. 97lik 97 791 791 09 94 09 94. 94. Savdolaringiz bo'lsin. Rahmat. Partiyadan xizmatlarimiz ham bor. Ha, variantlar bor, ha? Barter bo'ladi. Naqd pul Ikkilamchi barter. chiqadi. Ikkilamchi ham chiqadi. Ikkilamchi 3 million 3 million bilan ishi bitadi. Ha, 3 million bilan minib ketaman buni. Hamma ishi bitadi. Nomer somer notariusga hamma ishi bitadi. Ha, yana 3 million bilan ikkilamchiga olsangizlar, hamma ishingiz bitar ekan. Nomer gayisi. Keyin notariusi. Keyin nasi nechik bo'ladi buni? Oylik to'lovlar 2 milliondan chiqadi. necha yil? 2 milliondan 3 yil madi, 4 yildan oshig'i to'shdi. 2 milliondan chiqadi. Ya 3 yil ya 4 yil ya to'shdi. Üç yil- 3 million bilan ishi bitadi. 3 yil ya Oylik 4 yil to'lovi deydi. 2 milliondan. Oylik to'lov 2 million, 3 million bilan olib ketaverasizlar. Endi buni aniqini telefonlashsangizlar, so'rashaverasizlar. Savdoyingiz bo'lsin aka. Yana 2021. Lekin mashinaning holati yaxshi. Shuning bilan biz videolarimizni yakunlaymiz. Keyingi videolargacha tushiramizmi? 085 deydi. Necha ekan buni yili og'a? Yili necha ekan? 12 yil 12. Selamun aleyküm. 2012 yil. Salon qismini ko'ring. 169 mingni yurib turibdi. Kraskalardan ne gapsiz og'a? Kraskalar ashaqlar ishlangan ablan zanglari. Ashaqlar ishlangan, zanglar ishlangan. Aha, metallari bor. Bor bor. Necha so'm aytamiz? 32 aytdim. 32 million. Nechanchi yil dedik? 12. 12 yil. 32 million so'm. Aytilish bahasi. Kelishamiz. Kelishamiz. Bittadan yeringizni aytavering. 30 bitari. Bitarimi? Ustuna kelsam undan ham kami bormi? Kelishadigan yeri bo'ladimi? 30 olsa beramiz. Bir mamlalashimizmi so'rlashib? Xayr pul qaytib beramiz. Xayr pul qaytib beramiz. 32 aytildi o'rtoqlar. Asa menga telefon nomeri ayting. 90lik 90lik 579 579 37 67. 37 67. Qachon remont bo'ldi? Ishladanglar ozgina ishlandi. Motor. Zodi mod qarab kelgandan gap yo'q. Ses yo'qmi? Yo'q, hech endi ses yo'q. Motor ham toza remont. Motor ham toza remont bo'ldi. Metan bor. Yashasib qolib. Sodalaringiz olsun esa. Qiziqqanlar ayna bemalol chiqaverasizlar o'rtoqlar. Endi videolarimizni yakunlaymiz. Keyingi videolargacha sog' bo'lasiz, salomat olasiz.